Toshli rakvinalarni yangi assortimentlari kelgan, ko'rishinglar mumkin. Mana bunaqa чаша li, чётки variantlari, смеситель, sifonlarni mana bunaqa qilib, chiroyli qilib подбор qilib beramiz. Ranglari har xil, assortimenti bor и dizaynlarini ham mana bunaqa to'rtburchaklari, dumalog'i, чашка li, ko'zali, har xil variantidan bor. Telegram gruppamizga o'tsanglar, u yoqda ham assortimentlarni tashlab qo'yganmiz. Bu yoqda mana Haytek обычный variantlari, qora chaqmoqli, mana bunaqa 3D ko'rinishda. Bular краска tegmagan variantlari, toshni o'zini натуральный rangi, usti laklab qo'yilgan. Mana yangicha mana bunaqa gullilari ham chiqqan. Bu yoqda mana orqada tilla chaqmoqli, orqasi tekis variantlaridan bor, dumaloqlaridan bor. Bu yoq tarafda mana ko'rishinglar mumkin. Har xil ranglari, qaysi rang yoqsa, o'sha rangga bo'yab ham beramiz, xohlasanglar, rasm ham chizdirib beramiz. Вкус ga qarab tanlayverasizlar. Unaqa yomg'ir, qor, do'l, hech narsadan qo'rqmaydi. Hovlilarga bemalol qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Usti ochuv, yopiq joyda, навес tagida bo'lsa ham, навес bo'lmasa ham turaveradi, chidab beradi, yorilib ketmaydi, sinib ketmaydi. Narxlari 700 000dan 1 600 000gacha. Bemalol kelib, ko'rib olib ketsanglar bo'ladi. Manzilimiz Qo'yliq, Panelniy ko'cha, Gumbaz bozor, C 46-magazin. Mikrofonga bitta layk bosib qo'yasizlar.